Onam endi o'ladimi? Uyatli bo'lsa ham tilanchilik olmay. Ayub. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu yerdanmi deyga? Ha, shu yerdaman. Hozir oyingdan xabar olib chiqdim. Ayub. Bolam. Oying ahvoli yaxshi emas. Bilaman. Oyam ahvoli yaxshi emas. Kundan kunga og'irlashyaptilar. Kechalar uxlamayaptilar. Ularni ko'rib, yosh bola holimni ham qiynalib ketdim. Davolashsa bo'lmaydimi? Onam endi o'ladimi? Yo'q. Bu gapni qayerdan olding? Nimaga unaqa deyapsan? Bilib turibman. Sichim bizga yordam bermayapti. Lekin oyam o'lib qolishlarini xohlamayman. Ayub, unaqa dema. Xudo xohlasa oying tuzalib ketadilar, xo'p? Oyim o'lib qolmasin. Xudolarga yordam qilay deb, uyatli bo'lsa ham tilanchilik olma. Nima qilay? Axir onam-ku to'g'rimi? O'lib qolsalar menga kim qaraydi?